Assalomu alaykum. Ilyos o'z kanali, Fotima o'z kanali obunachilar. Sizlar bilan bitta like bosamiz. Tayyor turing degandik. 20 ta avtomobilga start berdik. Xudo xolasa yangi o'yinimizga paddeshkalar demaymiz. Glavniy prizimizda mana Damas bo'ldi, bitta, ikkita, uchta bo'ldi mana. 4 ta bo'ldi. 4, 5. Shunda 16-chi Damasimiz, 15-chi Damasimiz bo'ldi mana. 15, 14, 13, 12, 11, 10. 10 ta Damas bo'ldi. Yana mana 10 ta Spark bo'ldi akalar. Talablarga binoan bitta like bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Obsh avtomobillarimiz 20 ta bo'ldi. Paddeshkalarda emas, eng ko'p bilet olganga mashina qo'ying degan uchun sizlar uchun yana avtomobil qo'ydik. Xudo xolasa uni ham ko'rsatamiz, отдельный video qilib. Akalar, jami bilet soni 25 ming ta bo'ldi. 25 ming ta. Bilet narxi 500 rubl, 1000 rubl tashlaganga 3 ta bilet olinadi. Agar eng ko'p bilet oladigan akalar o'ynaymiz desa, eng ko'p bilet narxini biz akalar kamida 300 tadan oshgan odam o'yinga davom etadi. 300 tadan bilet oshirib olsangiz, siz shu o'yinda ishtirok etasiz. Balkim sizdan keyin 400 ta olar, 500 ta olar, 1000 ta olar, bilmayman. Lekin eng kamida 300 donadan bilet ko'p olgan bo'lsangiz, shu Nexia 3 avtomobilimizga o'yinimizga ishtirok etasiz. Balkim sizdan keyin hech kim ko'p olmasa, Nexia 3 avtomobil ham sizniki bo'ladi. Xudo xolasa, yo Spark yoki Damas chiqib bo'lsa, u ham sizniki bo'ladi. O'shaning uchun like'larni bosamiz, paddeshkada bo'lib turamiz. Jami bilet soni 25 ming ta bo'ldi. 20 ta avtomobil, bilet narxi 500 rublda. O'zbekiston uchun 75 ming so'm bo'ladi. Akalar, bitta like bosamiz, paddeshkada bo'lib turamiz. 1000 rubl tashlaganga sirazi 3 ta bilet beriladi aksiyasi bilan. O'zbekistonda o'ynayman degan, Tojikistonda o'ynayman desangiz, 150 somonga sizga ham 3 ta bilet, O'zbekiston uchun 150 ming so'mga ham 3 ta bilet bo'ladi. Like bosamiz, bitta olsangiz 75 ming so'm, Tojikiston puliga ham 75 somoniy bo'ladi. Like bosamiz, paddeshkada bo'lamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Hammaga omad tilaymiz. Xudo xolasa, yangi o'yinimizda 20 ta avtomobil, bilet narxi 500 rubl, 1000 rublga 3 ta bilet, jami bilet soni 25 ming ta bo'ldi. 25 ming. Nima uchun desangiz, mashina soni 20 ta bo'ldi. 20 ta avtomobil, biletimiz arzon. O'zbekiston uchun 75 ming so'm, 1000 rublga 3 ta bilet aksiyada bo'ladi. Hammaga omad, paddeshkada bo'lib turamiz, qo'llab-quvvatlaymiz, like bosib tarqataveramiz. Xudo xolasa, akalar, bu o'yin majburiy emas. Yurakdan bo'lsa, ko'ngildan kelsa o'ynang, bo'lmasa o'ynamang akajon. Yuragingiz urmasa yo bo'lmasa, bu majburiy emas. Oilaviy budjet